Assalomu alaykum aziz ishtirokchilar, ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari. Bugungi brifingimiz mavzusi Ishton tuman mudofaa ishlari moddiy-texnik bazasini yanada mustahkamlash, ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash borasida amalga oshirilgan ishlar to'g'risida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Ishton tuman mudofaa ishlari bo'limi muddatli va safarbarlik chaqiruv rezervi xizmatiga saralash ishlarini sifatli bajarish bo'yicha chaqiruvchilar va chaqiruv komissiyasiga qulayliklar yaratish maqsadida chaqiruvchilarni tibbiy ko'rikdan o'tkazish uchun har bir tibbiyot mutaxassislari bo'yicha alohida xonalar ajratilgan bo'lib, tibbiy anjomlar bilan to'liq jihozlangan. Chaqiruv va saralash mavsumida havo haroratining sovib ketishi yoki isib ketishini inobatga olib, isitish tizimi va konditsionerlar bilan to'liq jihozlangan. Korrupsiya va jinoyatchilikni oldini olish maqsadida barcha tibbiy komissiya o'tish xonalari video kuzatuv aloqalari bilan to'liq jihozlangan. Ishton tuman xalq ta'lim bo'limiga qarashli 97 ta umumta'lim maktablarida chaqiruvga qadar boshlang'ich ta'lim sinf xonalari to'liq bannerlar va o'quv ko'rgazma qurollari bilan devor stendlar bilan to'liq jihozlangan bo'lib, umumta'lim maktablarda vatanimiz sarhadlarini himoya qilishda halok bo'lgan harbiy xizmatchilarni yoshlarga namuna qilib ko'rsatish va ularni vatanparvarlik tuyg'usini yanada oshirish, vatanni sevish, kelajakda vatanga sadoqat bilan xizmat qilish, harbiy kasbga qiziqishini oshirish maqsadida xotira burchaklari tashkil etilgan. Umumta'lim maktablarida o'quvchi yoshlarga chaqiruvga qadar boshlang'ich ta'lim fani mazmunli va sifatli o'tkazish maqsadida Mudofaa vazirligi tomonidan ajratilgan o'quv-o'qotar qurollar bilan darslar o'tkazilib kelinmoqda. Sizlarga bermoqchi bo'lgan qisqa ma'lumotim shundan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.